Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'pchilik so'raganda O'zbekiston bo'ylab ham bormi, dastavkalar bir yoki Buxoroga qilasizlarmi, natajnoy patologni deganlar uchun aslida ana usta akalarimiz aytyapti. O'zbekiston bo'ylab bemalol telefon qilsangizlar borishadi. Surxondaryo, Toshkent, yo farqi yo'q, aziz do'stlar, Xorazm, Qoraqalpoq. Xo'sh, narxlarni kelishmasak borishamiz deyaptilar. Xo'sh, narxlarni aytib o'tamiz aziz do'stlar. Narxlari 90 mingdan 160 minggacha bu. Adnetonlarni, adnetonlar 90 mingdan, gulliklari 160 minggacha bo'ladi. Xo'sh, lakronlar aziz do'stlar, ular 160 minglari. O'shularni aytib o'tmoqchimiz. Xo'sh. O'zbekiston bo'ylab o'tib lakamiz, ekranni pastiga nomer qo'yiladi. 81 51 oxiridagi nomerlar chiqsa, bemalol dastavkadan kelishib chiqsa, bemalol borib O'zbekiston bo'ylab bo'lishadi. Kechagina Tojikistondan akamiz yozgandilar, Tojikistonga ham aziz do'stlar, xo'sh, kelishib bilsangizlar, bemalol borib beradilar akamiz. Xo'sh, iloj bo'lsa shu video ostiga bitta like bosib, kommentariyani qoldirishlarini so'rab qolaman. Natojnoy patologlarimiz aziz do'stlar, Buxoro viloyatida aziz do'stlar, O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz deydi akamiz. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmasa dislike. Kanalda yangi bo'lib o'tirganlar bo'lsa iloji bo'lsa obuna tugmachasini bosib qo'yamiz, podpiskani bosinglar. Hammaga rahmat aziz do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar. O'sha aytgancha aziz do'stlar, akalarimizda jal yuzlar ham topiladi aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, jal yuzlar ham bor. Xo'sh, narxlarni ekranda pastiga nomerlar qo'yilgan, 81 51 oxiri nomerlarga chiqsangiz, akamiz batafsil tushuntiradilar, narxlargacha aytadilar. Jal yuzlar haqida i xo'sh, natajnoy patologlar haqida ham men berolmagan ma'lumotlarni akalarimiz olasizlar. Shuni aytib o'xshadim. Xo'sh aziz do'stlar, kommentariyalar kutib qolaman. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.